Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar va bizni obunachilarimiz. Xudo xohlasa, tandirdan issiqqina chiqqan nonday 5 ga 3 do'konimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz. 12 viloyatga доставка miz mutlaqo bepul. 3 oydan 3 yilgacha krediti ham bor. Ichkari holatlarini kuzatamiz. Ichkari holatlari MD faner, juda ham утепления larni 2 barobar mustahkamligini, sifatiga oshirib beradigan material tipasi Dekor Plus laminat pol, ikki tarafi bir xil, issiq sovuqqa juda ham mahkam, issiq sovuqni ushlab bera oladi. Yozni issig'ida, qishni sovug'ida shishib ketmaydi. Antrazit akfa to'rtlik shisha. Прилавка lari bilan qilib berdik. Jizzax, Zominga ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Xonani haroratini almashtirib olish uchun mana bunday форточка lardan ham foydalanganmiz. 3 oydan 3 yilgacha kreditimiz ham bor. 12 viloyatga bemalol, ekran pastida nomerimizni qoldiramiz. Доставка lar mutlaqo bepul. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Kamtarona mehnatimizni layk bilan qo'llab qo'yasizlar.